Qo'yvor, qo'yvor dedim. Spiderman! Ya opa, nima keragi bor 2000 so'mlik narsani 3000 qilib qo'yib? 1000 so'm qaydan topaman men sizga hozir? Ya 1000 so'm qayting. Tiqib oling. Dada, mana o'sha yigit. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Nima ish qilasiz? Shu Spiderman, odamlarni qutqaraman. Spiderman, yordam ber! Qutqaring, qutqaring, boring. Ya bugun dam olish, ishlamayman. Keyin belda ham kichik грыжа borda, shuning uchun doktor ichi issiq saqla degani uchun ishlamayapman. Hop, qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Spiderman kiyimim bor, черепной im bor, keyin har doim chiqadigan to'rim bor. Ya uzr, ana issiqda ichi to'rim erib ketib qolibdi-da. Basharing qursin, tiling qol. Senga beradigan qizim yo'q. Qumursqa, yaraqa. Ali, Ali! Jonim, yanog'ing va labing orasidagi chuqurga meni ko'mishsin. Onasini emsin, qazi yeb kelaman. Alvido, betlari qoram. Ali. O'zimni Человек-паук im. Meni kechiring. Iltimos, meni bezovta qilmagin, men muhim ish bilan bandman. A, kimnidir qutqaryapsizmi? Yo'q, Brent Rose'ga скидка ga keluvdim. Aka, bizani Brent Rose do'konimizda любой narsa 99 ming so'm. Rostdan? Ha? E, to'xtab tur. Uka, mana kuzgi ползамой lar ham 99 ming so'mdan. 99 ming so'm. Aka, men ham sizga o'xshab mana shunaqa kiyimni odamlarni qutqargim keladi. Nonni yarimta qilma. E, mana shu flyonda turgan krossovkalar ham 99 mingdan. 99 ming so'm. U nihoyatda go'zal, u. Aka, kamaz kamaz keldi shimlarni har xildan. Bularni ham narxi 99 ming so'm. Yo'q, e. Brent Rose'dagi любой narsa 99 ming so'm. Faqatgina bu 20 sentyabrdan 20 oktyabrgacha davom etadi. Rostdan. Mary Jane, 99 ming tashlab bor. Bitta ishton ko'rib qo'ydim, olib qo'yay, mana u qisyapti-da. Hayotingizni qutqarib qoldim. Endi qizingizni berarsiz? Men bitta gapiraman. Senga beradigan qizim yo'q. Taksi chaqir deb surib o'tdi.